assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan sam va anini ishlatilinishini o'rganamiz sam uh, mana birinchi ma'nosidan boshlaymiz sam kichkina keyin o'zi aslida kichkina degani emasu bu yerda little e berdi little degani bu yerda kam degan ma'noda kichkina emas kam degan ma'noda va a yew bu ham kam degani kam uh, odatdagi o'zbekcha tarjimasi ba'zi degan ma'nolarda keladi bu ham sanaladigan ham sanalmaydigan otlar bilan ham ishlatilaveradi va qaranglar sanaladigan otlar bilan ishlatilganda ular ko'p ya'ni sanaladigan otlar ham birlik shakli bor ham ko'plik shakli bor sanalmaydigan otlar bilan kelganda bo'lsa ular faqat birlik shaklda keladi misollarda ko'rsak i must some money from the wirwbank man bankdan ba'zi yoki bo'lmasa bir qancha miqdordagi pulni chiqarib olishim kerak deyapti ya'ni naqd qilib olish kerak withdraw o'sha chiqarib olish naqd qilib olish misol uchun bankomatga borib karta tiqib turib pul chiqarib olsanglar o'sha withdraw bo'ladi nalichka qilish deydiku anaqada o'sha bankomatda chiqadiku o'sha narsani withdraw deydi ya'ni bu yerda bir qanchadir miqdordagi kam miqdordagi pulni chiqarib olishim kerak deyapti sm pictures from uh, from the uzr chizilib ketdi wedding lina uh, bir ikkita rasmlarni o'zini to'yidan o'sha to'ydan, şey, toydan yubordi he has bought some tropical fruits oxirgi misolimiz u bir nechta tropik mevalar sotib oldi ya'ni bir nechta kam uh, yoki bir qancha degan ma'nolarda ishlatyapmiz samni endi any any nima desa any umuman uh, no zero ya'ni yo'q degani <laughs> hech qanday va bu any anyni любой degan ma'nosi ham bor any car misol uchun i uh, misol uchun i can drive any car men любой mashinani ya'ni istalgan mashinani hayday olaman degani bo'ladida shunda shunda nima bo'yapti hech qanday degan ma'nosi ham bor и любой degan ma'nosi ham bor Uh, used with boss countable. ho'p sanaladigan bilan ham sanalmaydigan bilan ham ishlatiladi ikkalasi bir xil xuddi shunaqa sanaladigan bilan ham sanalmaydigan bilan ham ishlatiladi mana buyeta ham uchinchi xususiyati ham xuddi shunaqa ma'lum bilan. Ya'ni uh, she chayitot, the. Masalda, the baby cannot keep shunaqabilan ya'niaytapti misoldabola deyapti go'dak ovqatdi o'zi bilan ushlab olmaydi. hech qanaqa fuddi ushlab olmaydi. ya'ni tushirib yubradi ushlab olmaydi, demohi hech qanday deb tarjima qilyapman shu yerda anini you cannot go out without any shoes ya'ni biror bir biror bir deb ham um, tarjima qilsanglar bo'ladi biror bir oyoq kiyimsiz san tashqariga chiqa olmaysan i won't give her any more if she is ungrateful agar u bunaqa minnatdor bo'lmasa minnatdor bo'lmasa man unga boshqa bermayman deyapti ya'ni boshqa bermayman i will not i want give her anymore an degani will notni qisqartirma formasi will not give her any more, ya'ni boshqa bermayman boshqa bermayman any more. xullas shunaqa qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi asosiy farq shu yaxshiroq tushunish uchun darsni yana boshqa talab ko'rishni tavsiya qilaman sog' bo'linglar o'qish